أذان. أكبر. الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. सबसे पहले तुम्हें Mening birinchi aytmoqchi bo'lgan narsa shuki, jamoat bugun juma namozi uchun olgan joy keyingi juma ham xuddi ana shu joy bo'ladi deyishadi. Aeroport bu joyga yaqin bo'lganligi uchun samolyotlar uchishi va qo'nishi bois ko'p shovqin bo'lish ehtimoli bor. Bu shovqin ba'zida haddan ziyoda bo'lib ketishi ham mumkin. Bu shovqinga qaramay ovoz yetkazishga va so'zlar ham sizlarga tushunarli bo'lishi uchun harakat qilaman. Agar shovqin hozirgiday bo'lsa, unda unga chidasa bo'ladi. Bu shamolning qaysi tomonga esishi bilan ham bog'liq. Agar shamol bu tomonga essa, unda shovqin ko'proq bo'ladi. Agar aks tomonga essa, unda kamroq bo'ladi. Qisqasi, Baytus Subuhda joy tor bo'lganligi uchun juma namozi bo'la olmas edi va jamoatga arzonroq bahoda boshqa joy yoki saroy topilmadi. Mening fikrimcha, bular ertaroq harakat qilganda edi, biror joy topilib qolar edi. Ammo bizning kishilarimizning odatlari shundayki, ular ishni ayni damda boshlashadi va ish bo'lib qoladi deb gumon qilishadi. Alloh taolaning marhamati bilan ba'zi ishlar favqulodda vaziyatda hal ham bo'lib qoladi. Ahmadiya jamoatining ishlari bo'lganchalik boshqalarning ishlari u darajada ehtimol bo'lmas edi. Biroq buning ma'nosi oldindan reja tuzilmaydi degani emas. Ana shu o'ziga ortiqcha ishonish, beparvolik va mas'uliyatni his qilmaslik natijasida Baytus Subuh yonidagi yangi sotib olingan Baytul Ofiyat nomli binoda hozirgacha juma yoki boshqa tadbirlarni o'tkazishga ruxsat topilmadi. Men o'tgan yili jalsaga kelganimda jumani Baytus Subuhda o'qigan edim. Joy torligi bois ayollar hamda atrofdagi jamoatlar jumaga kelmasinlar deb man etilgan edilar. Men u paytda jamoat ma'muriyatiga Baytul Ofiyatdan foydalanish uchun tezroq ruxsat olinglar, toki bunday qiyinchiliklarga duch kelmaylik deb aytgandim. Mening fikrimcha, yoki hech bo'lmasa bular hisob kitoblari bo'yicha ruxsat olish uchun harakat qilinmoqda. Biroq meriya ba'zi mayda juda e'tirozlarni bildirib kelmoqda. Shu narsalarni bular oldindan e'tiborga olishlari lozim edi. Meriya ularning qo'l ostida ishlamaydiki, ular borib darrov ruxsat olib qo'ysin. Bino sotib olingach, jiddiylik bilan darrov undan foydalanish uchun ruxsat olib, qanaqa o'zgartirishlarni qilish kerak bo'lsa, uni bajarib qo'yishlari lozim edi. Agar o'sha ishlarni boshlaganlarida edi, unda bugun shu qadar qiyinchilik tug'ilmas edi. Bularning o'y fikricha bu joy keng edi, biroq Pasxa ta'tillari bois odamlarning ko'p kelishi natijasida bu joy ham torroq qilmoqda. Bunday torliq
Baytul Afiyatda ham bo'lishi mumkin edi. Biroq oddiy jumalarni u yerda ado etish mumkin edi. Binoni sotib olganlariga 2-3 yil bo'lgan. Ammo undan foydalanish uchun hozirgacha to'sqinliklar mavjud. Bu bino sotib olingan paytda dunyodagi vaziyat ham ancha yaxshi edi. Musulmonlarga tegishli sharoitlar ham yaxshiroq edi. U paytda ruxsat tezroq olinishi mumkin edi. Biroq hozirgi kunlarda musulmonlarga nisbatan ularning o'y fikrlari butunlay o'zgarib ketgan. Shu sababdan ham qiyinchiliklar yuz berib turibdi. Ehtimol Amir sahib hamda ma'muriyat unga bu narsa sabab emas, bu shunday bo'lishi kerak edi deb aytar. Biroq bu ularning sustkashligidir. Har bir ishni kechiktirish odatlari ham bor. Shu sababdan biz bugun to'sqinliklarga duch kelmoqdamiz. Alloh taolo ma'muriyatga aql hamda fahm farosat ato etsin. O'zlariga ortiqcha ishonishdan ularni saqlasin. Bular haqiqatlarni anglab yetib ishlaydigan bo'lsinlar. Sizlar o'z mas'ullaringizni o'zingiz tanlagansizlar. Shuning uchun ular o'z ishlarini samarali bajarishlari va ularda fahm farosat bo'lishi uchun muttasil duo qilish ham sizlarga farz. Qisqasi bir necha daqiqada 3-4 samolyot uchib o'tdi. Shovqin suronni eshitdik. Nima bo'lganda ham unga chidashga to'g'ri keladi. Ikkinchi yechim shundayki, bir cheklangan sondagi odamlarni jummaga kelish uchun aytilib, ayollarni ham man etilishi mumkin edi. Pokiston yoki jamoatga qattiq qarshilik bo'layotgan mamlakatlarda sharoitlar sababli ayollar jummaga ishtirok etishdan man etiladi. Shunday vaziyatda juma turli joylarda va bir markaziy joyda o'qilmaydi. Aljazoirda butunlay taqiqlangan. Biror bir markaz yoki uyda ham juma o'qilmaydi. Bu mamlakatlarda zolimona qonunlar hamda dushman qo'rquvi sababli juma bo'lmayapti. Diniy erkinliklar bor mamlakatlarda odamlarni taqiqlash hamda ularni man etish bizning sustkashligimiz hamda masalalarning ahamiyatini tushunmasligimiz sababli bo'lmoqda. Qisqasi duo qilinglar, kelgusi tadbirlar uchun Baytul Afiyatdan foydalanishga ruxsat berilsin yoki hech bo'lmasa bularga hammalari sig'adigan joy muyassar bo'lsin. Bu qiyinchilik vaqtincha Baytul Afiyat orqali ham barham topishi mumkin. Inshaalloh jamoat ko'payadi va ko'payib bormoqda ham. Shuning uchun biz qaysi joyni olsak ham u torayib ketaveradi. Biroq bir joyni sotib olib o'zimizning sustkashligimiz sabab undan foydalanmay bu joy ham tor bo'lib qoldi degan fikr to'g'ri ham, aqlli kishining javobi ham emas. Qisqasi bugungi juma xutbasi uchun men bir boshqa mavzuni tanlagandim. Biroq ba'zi vafot etganlarning janoza namozlarini o'qitish lozim edi. Shuning uchun ularning ayrim fazilatlari menga yetib keldi. Shu sababdan men ularni zikr qilib o'tishni lozim topdim. Ularning bittasi shahid, biri jamoat da'vatchisi va yana biri Hazrat Masih Maud alayhissalomning nevarasidir. Bu kishilarning ba'zi shunday fazilatlari borki, ular jamoatning har qanday toifasi uchun yaxshi ibratdir. Ana shu fazilatlar bizning ko'pchiligimiz uchun
ibrat olishga loyiq bo'lib, ko'pchilik uchun ularda namuna bor. Demak, men marhumlarni qisqacha zikr etish o'rniga ular haqida batafsil bayon qilishni joiz topdim. Har birining menga keltirilgan yoki mening o'zimga ma'lum bo'lgan siratlarining shunday jihatlari borki, u ularni manqaza nahbahuga loyiq qiladi. Ya'ni ular o'z ahdlari, niyatlari va irodalarini amalga oshirguvchi kishilar edi. Ular dinni dunyodan ustun tutib, o'z hayotlarini kechirgan kishilar edi va ular shu ahvolda Alloh taolaning huzuriga hozir bo'ldilar. Ulardan birinchisi shahid birodarimiz professor doktor Ishfoq Ahmad sahib bo'lib, u o'tgan juma kuni shahid qilingan edi. Nafaqaga chiqqan professor doktor Ishfoq Ahmad Lahorlik shayx Sulton Ahmad sahibning o'g'li bo'lib, 68 yoshda edi. O'tgan juma kuni juma namozini ado etish uchun o'z mashinasida Baytut Tavhidga kelayotgan edi. Yo'lda Ahmadiyatga muxolif bir kishi o'q uzib, uni shahid qildi. Inna lillahi va inna ilayhi rajiun. Tafsilotga ko'ra, voqea yuz bergan kuni shahid marhum 12 yashar nevarasi Shohzeb hamda Sabzazor nomli mahalladagi bir do'sti Zahir Ahmad sahib bilan o'z mashinasida juma namoziga ketayotgan edi. Shahid marhum mashinani o'zi haydayotib bo'lib, nevarasi oldida, do'sti orqasida o'tirgan edi. Sabzazordan chiqib Multon shah ko'chasiga yetib borganida u yerda yo'l ta'mirlanayotgani bois mashinalar to'xtagan edi. Uning mashinasi to'xtashi bilanoq kaska kiyib olgan bir mototsiklchi unga yaqinlashib, chakkasiga to'pponcha tiragancha o'q uzib qochib ketdi. O'q chakkasining ikkinchi tomonidan o'tib ketib, u kishi o'sha joyda jon berdi. Qolgan ikkala kishi omon qoldi va ularga hech ziyon yetmadi. Shahid marhumning oilasiga Ahmadiyat uning buvasi Shayx Abdul Qodir sahib orqali Hazrat Masih Maud alayhissalom Ludhianaga tashrif buyurgan paytlarida yetib kelgan. Oilasi Hindistondagi Sharqiy Panjobning Sangrur shahridan edi. Bu hududdagi bir solih kishi Pir Mira Baxsh sahib Ahmadiyatni qabul qilgan. Shahid marhum buvasiga Ahmadiyatni qabul etishga targ'ib qilganida buvasi oilasi bilan birga Ahmadiyatni qabul qildi. Pokiston barpo bo'lishidan oldin buvasi vafot etgan edi. Hindiston bo'lingach, buvasi Oysha xonim oilani yetaklab Hindistondan Pokistonning Lahor shahriga hijrat qildi. Biroz muddat Jamloqda istiqomat qilgandan so'ng Lahorning Santnagar mahallasida yashadilar. Shahid marhum u yerda 1949-yili tavallud topgan. Bir necha yillardan keyin bu oila Ravvaga ko'chib keldi. Marhum boshlang'ich ta'limini Ravvada olgan. Oliy maktabni tamomlab Lahor shahridagi veterinariya kollejiga o'qishga kirdi. Shundan so'ng oilasi yana bir bor Lahorga ko'chib ketdi. Veterinariya bo'yicha magistraturani tamomlagach, veterinariya kollejida o'qituvchi bo'lib ishlay boshlagan. So'ngra professor darajasiga ko'tarildi. Marhum otasi Panjob politsiyasida nozir o'rinbosari edi. Keyinchalik Efes tuzilganda nozir bo'lib ishladi. Marhum Alloh taolaning fazl marhamati bilan vasiyat tizimiga kirgan edi.
xilofat bilan o'ta qattiq mehr muhabbatda edi. Tahajjud namozini ado etuvchi, mehmon do'st, xalqqa xizmat qiluvchi, jamoat mansabdorlariga itoat qiluvchi, solih hamda samimiy inson edi. Jamoatga xizmat qilishda doimo peshqadamlardan bo'lib, nihoyatda go'zal axloqlarga ega edi. Jamoatni targ'ib qilishga ko'p qiziqar edi. U kishi oliy axloq va ochiq ko'ngil bo'lganligi sababli talabalar va birga ishlaydigan professorlar ichida sevimli edi. Kasbdagi professorlarni uyiga ziyofatga chaqirar va jamoatni juda go'zal uslub bilan tanishtirar edilar. Shu sababdan ba'zi odamlar u kishini qo'rqatar edilar. Biroq ularni inobatga olmas edi. Marhum bolaligidan beri jamoatga xizmat qilishga qiziqar edi. Jamoat hamda ichki uyushmalarda ko'p lavozimlarda ishlagan. Sabzador mahallasida istiqomat qilgandan so'ng u mahallaning prezidenti hamda zaimi ola bo'lib xizmat qilish imkoniga ega bo'lgan. Shu yili u kishi Lahordagi Aloma Iqbol okrugidagi amirlikda targ'ibot kotibi etib tayinlangan edi. U nihoyatda go'zal uslubda targ'ibot uchun rejalar tuzgan edi. Uning ayoli ko'p yil artrit xastaligi bilan betoblanib yurgan. U kishi nihoyatda ochiq yuz bilan ayoliga xizmat qildi. Ayoli o'tgan yili dekabr oyida vafot etgan edi. Ularning farzandlari yo'q edi. U kishi bir o'g'il bolani asrab olib otaliqqa olgan. Uning ikkala o'g'li Shohzeb va Shohzayn u bilan birga Lahorda yashar edi. Juma kuni ana bu o'g'il u bilan birga edi. Uning bir ukasi Ilyos sohib Birminghamda yashaydi. U shunday deydi. U kishi nihoyatda mehribon akam edi. U ukalarini aka sifatida emas, balki ota sifatida qarmog'iga olgan edi. Bizni tarbiyalashda katta rol o'ynagan. Namoz tarjimasi, Qur'oni Karim tarjimasi va hokazolarni u kishi bizga o'rgatgan. Ukalariga o'ta ko'p e'tibor berar edi. Ta'lim mobaynida ham u kishi doimo bizga yordam berib, rahnumolik qilib yurdi. Maktabga borib, o'qituvchilarimiz bilan uchrashar hamda biz haqimizda tashvishlanar edi. Jamoat tadbirlariga ishtirok etish uchun bizga o'zgacha e'tibor qaratib, birga olib borar edi. Har xil ilmiy musobaqalarga qatnashish uchun tayyorgarlik qildirar edi. Jamoat bilan namoz o'qish uchun birga olib borar edi. Agar akalar o'z ukalarini xuddi shunday birga olib borsalar va otalar ham o'z bolalarini olib borishsa, unda masjiddagi odamlarimiz soni bir necha marta ko'payib ketadi. Ukasi yana davom etib shunday deydi: ko'ngilli xizmatga bizni birinchi bo'lib olib borar edi. U kishi 4-xalifa rahimahullohning davrida bir tush ko'rgan edi. Ukasi shunday deydi: bu tushi 2 kundan so'ng esimga keldi. U tushini quyidagicha aytib bergan edi. Men tushda ko'rdimki, mahallamizdagi g'ayri ahmadiylarning masjidida 4-xalifa rahimahulloh vafot etdilar deb e'lon qilinmoqda. Men pochta qutisida bir pichoq turganini ko'rdim. Shu payt men bunday ta'bir qildim. Pichoqni ko'rishning ta'biri shuki, jamoatga qurbonliklar berishga to'g'ri keladi va 4-xalifa rahimahulloh taolaning vafoti ma'nosi u zotning davrida jamoat shu qadar rivoyatlanadiki, vafot e'loni katta karnaylar orqali e'lon qilinadi. Uning o'y fikricha MTA orqali 4-xalifa rahimahulloh taolaning vafoti e'lon qilingan. Shu jihatdan bu tush amalga oshgan. U kishining pichoq ko'rishi shahodatga ishora qilar edi. U kishi ham shunday ta'bir qilgan. U ham amalga oshdi. Ukasi shunday deydi: akamiz bizdan o'zib ketdi, oilamizning sha'nini ko'tardi, shahodat maqomini topib, xonadonning birinchi shahid sifatida barchamiz uchun o'rnak bo'ldi. Alloh taolo marhumning darajalarini yuksaltirsin. Uning 6 ukasi va bir singlisi bor. Taxminan barchasi xorijda yashaydilar. Men
zikr qilmoqchi bo'lgan ikkinchi marhum Hindistondagi Sharqiy Godavrining da'vatchilar boshlig'i H. Nasriddindir. U kishi 2017-yilning 7-aprel kuni Godavri daryosiga cho'kib ketgani sababli 42 yoshida vafot etdi. Inna lillahi va inna ilayhi rojiun. Bu fojia yuz bergan kuni u kishi Iskandarobod jamoatining amiri va jamoat a'zolari bilan Bangulpuri jamoatida bomdod namozidan so'ng daryoga bordilar. Suzishni yaxshi bilar edi. Jamoat a'zolari bilan birga suzayotganda bedarak bo'lib ketdi. Baliqchilarning yordami bilan 1 soat qidiruvdan keyin jasadi daryoning qirg'og'i yaqinidan topildi. Marhumning otasi Shohil Hamid Keraladagi Kavashiri hududidan birinchi Ahmadiy edi. U orqali u yerda jamoat tuzilgan. Onasi esa Chila Kayrubidagi ilk Ahmadiylardan edi. Marhum 2000-yili Qodiyondagi Ahmadiyya jamiasida tahsil olgach, Andhra va Telangana viloyatlarida muvaffaqiyatli da'vatchi sifatida xizmatga kuch-quvvat topgan. Shanta Konta nomli katta jamoatda xizmat qilish imkoniga ham ega bo'lgan. U kishi nihoyatda hikmat bilan tarbiya qilib, o'z qo'l ostidagi jamoatlarni qarmog'iga olgan edi. Vafot etgan paytga qadar Sharqiy Godavri rayonining da'vatchilar boshlig'i sifatida ishlayotgan edi. Ayoli shunday deydi: faqat jamoat markazlari barpo bo'lgan joylarda yashashga ham to'g'ri kelgan. U yerga meni va bolalarni olib borib, namozlarni o'qitib, dars berar edilar. Uning bu amali vafotidan bir kun oldingacha davom etib turgan. Bunda da'vatchi hamda targ'ibotchilar uchun ham shu ibrat borki, agar jamoatlar uzoqroq bo'lsa, hech kim kelmasa, unda ham namozlar jamoat bilan bo'lishi lozim. Mayli uydagilar bilan birga o'qinglar. Ayoli yana davom etib shunday deydi: Moridida ishlayotib, broshuralarni tarqatgach, qarshilik kuchayib ketdi. Muxoliflar tomonidan ushlanib, ko'p savalangan, biroq Alloh taolaning marhamati bilan u yerdan qutulib kelgan. Shundan keyin men unga bu yerda vaziyat o'ta xavfli, qarshilik ham bor. Siz ishingizni Keralaga ko'chirishga ariza berib qo'ying. Zero bu yerda dushmanlik avj olgan deb aytganimda shunday javob qaytardi: mayli, biz ishni boshqa joyga ko'chirtirib ketib qolamiz. Bo'pti, to'g'ri aytasiz. Ehtimol men dushmanlikni zikr qilib markazga ariza yozsam, ular meni ko'chirib qo'yishlari mumkin. Ammo bu yerdagi mahalliy Ahmadiylarni qayerga ko'chiradilar? Ularga dushmanlik davom etaveradi. Qarshilikdan qo'rqib boshqa joyga ketib qolish to'g'ri emas. Biz o'z vaqt ahdimizni amalga oshirishimiz lozim. Biz vaqt qilganmiz. Vaziyat qanday bo'lishidan qat'iy nazar biz bu yerda yashaymiz va shu yerda yashashimiz ham zarur. Agar shahid bo'lsam, bundan kattaroq mukofot qanday bo'lishi mumkin? Shuning uchun bu yerda yashaymiz. Shuningdek, sodaligi haqida gapirib, ayoli bunda deydi: uy ro'zg'or uchun hech mebel sotib olmagan. Uyda shaxsiy mebeli yo'q edi. Doimo biz hayotimizni bag'ishlaganmiz. Jamoat qayerga buyursa, biz borishimiz shart. Shuning uchun mebel yoki boshqa uy anjomlari bizning boshqa joyga tezroq yetib borishga to'sqinlik qilmasin. Jamoat bizga qanday sharoitlar yaratib bergan bo'lsa, biz u bilan kifoyalanib hayot kechirishimiz kerak deb aytar edi. Bu narsa ham o'z hayotini bag'ishlagan kishilar uchun ibratdir. O'tgan yili Amlapurumga ko'chirilgan edi. U yerda bolalarga Qur'oni Karimni o'qitishga shu qadar e'tibor qaratar ediki, har kuni 1 kilometr piyoda yoki velosiped bilan borib o'qitib kelar edi. Bu narsa ham da'vatchilar uchun ibratdir. Ayoli davom etib yana shunday deydi: mehmon do'stlik fazilati ham yaqqol ko'rinar edi. Agar men maktablardagi ta'tillar sababli Keralaga kelgan bo'lsam, men uyda bo'lmay mehmonlar kelib qolganda
hech tashvishlanmas edi. Ovqatni o'zi pishirib, mehmonlarga o'zi taqdim etar edi. Shahodatni ham ko'p orzu qilar edi. Marhum bir marta shunday degan edi: men qayta Hazrat Muslih Maud roziyallohu anhu hamda o'z otamni tushda ko'ryapman. Otam ishora qilib meni chaqirmoqdalar. Nima bo'lganda ham u diniy xizmatga borganligi uchun bir turdagi shahiddir. O'sha diniy xizmati mobaynida fojiali vafot etdi. Bu ham bir turli shahodatdir. O'ta ko'p duo qiluvchi, tahajjudni ado etuvchi, ochiq ko'ngil va targ'ibot mobaynida bir jasur inson edi. Bir necha marta muxoliflar uni ushlab kaltaklashgan. Men o'z xutbalarim hamda jalsadagi nutqimda zikr qiladigan voqealarda ham mullalar qanday uni qattiq urganini aytib bergan edim. U kishi orqasida qoldirgan kishilar ichida yoshi ulug' otasi, ayoli va ikkita o'g'li bor. Ikki akasi ham bor. Ulardan bittasi Sulaymon sohib bo'lib, u kishi Keraladagi Polghat rayoni amiri bo'lib ishlamoqda. Ikkinchi akasi Shamsuddin sohib esa Qodiyondagi Nashru Ishoat bo'limining Malayalam tili sho'basida ishlamoqda. Marhum bilan birga xizmat qilish imkoniga ega bo'lgan da'vatchi Navidul Fatah sohib shunday deydi: Maulana Nasruddin sohib Keralalik bo'lib, taxminan 18 yildan beri Andhra va Telanganada xizmat qilib yurgan edi. Bir hududda yashaganligimiz sababli ko'pincha uchrashib turar edik. Majlisda nihoyatda xoqsorlik bilan o'tirar edi. Jamoatning rivojlanishi uchun har bir ishni qilishga shay bo'lib turar edi. Nihoyatda mehribon kishi bo'lib, boamil olim edi. Tahajjud namozini qandasiz o'qirdi. O'qir edi. Har kuni muntazam ravishda ta'lim tarbiya ishlarini bajarar edi. Idoradagi ishi uchun har kuni bir alohida vaqtni ajratib qo'ygan edi. Yoshi katta kishilarni ko'p hurmat qilar edi. Kichiklarga mehr muhabbat ko'rsatar edi. Har kuni muntazam tashqariga chiqib sayr qilar edi. Muxoliflardan hech qo'rqmas edi. Shu sababdan g'ayri ahmadiylar ichida ko'p tanishlari bor edi. Zero ular bilan o'ta ochiq yuz bilan uchrashar edi. Barcha u kishini yaxshi ko'rar edi. Men u kishining peshonasini tirishtirgani va g'azablanganini hech qachon ko'rmadim. O'z hamkasblari bilan yaxshi muomalada bo'lar edi. Bularga ko'p g'amxo'rlik qilar edi. U kishida shu darajada mehr muhabbat bor ediki, u bilan uchrashadigan har bir kishi uniki bo'lib qolar edi. Hazrat Masih Maud alayhissalomning kitoblarini doimo o'qib turgan, ularni o'qish uchun vaqt ajratib qo'ygan. Har bir da'vatchi uchun bu nihoyatda muhim narsa bo'lib, u uchun o'rnakdir. Qur'oni Karimni tilovat qilishda sustkashlik qilmas edi. Kundaligini har kuni yozar edi. Xalifa tomonidan qaysi bir ko'rsatma berilsa, uni tinglab, unga amal qilar edi. Xutbalarni o'ta diqqat bilan tinglab, unga amal qilar edi. Hech qanday izohlar bermay, har bir so'zga amal qilishga harakat qilar edi. O'z hayotini bag'ishlagan kishilar uchun bu narsa ham nihoyatda muhim. Muxolifatni nihoyatda sevguvchi Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam hamda Hazrat Masih Maud alayhissalom bilan ishq muhabbat aloqasi bor edi. Bu fazilatlar u kishida yaqqol ko'rinar edi. Mavridi shahrida muxoliflar uni ushlab Bilal masjidiga olib borib ko'p kaltaklashgan. U kishi o'ta sabr bilan kaltakka chidagan, biroq jamoatdan voz kechmagan. Politsiya orqali u kishi u yerdan qutqarib olingan. Men u kishini ziyorat qilgani shifoxonaga borib ko'rdim. U kishi sog'lom, biroq ko'p jarohatlangan joylari doqa bilan o'ralgan edi. Chehrasida ruhoniy berohatlanish bo'lib, nihoyatda xursand edi. To'liq voqeani o'zi ayta boshlab, shunday dedi: Muxoliflar mendan Mirza G'ulom Ahmad qanaqa da'vo qilgan deb so'raganlarida men zilli nubuvatni da'vo qilganlar deb javob bergach, ular qattiqroq qaltaqlardi. Meni urib o'limga yaqinlashtirib
yana mendan zilli nubuvvat qanday bo'ladi deb so'raganlarida men ularga Hazrat Muhammad sallallohu alayhi vasallamning ishqida sho'ng'ib topiladigan nubuvvat zilli nubuvvat bo'ladi. O'sha nubuvvat u zot alayhissalomniki edi desam, muxoliflar yanada qattiqroq qaltiqlay boshlardi. Qisqasi, Alloh taolaga shukronalar keltirib, ya'ni Alloh taolaning diniga xizmat qilish yo'lida bu aziyatlarga chidadim. Marhum to'g'risida o'z taassurotlarini bildirgan da'vatchi davom etib shunday yozadi: u kishi bu yerdan boshqa yerga ko'chirilganda menga shunday dedi: men bu yerdan ketmoqdaman, ammo siz qayerda qarshilik bo'lsa u yerda hikmat bilan ishlang. Siz u yerda ko'p ishlashga fursat topasiz. So'ngra u yerdagi qarshilikning qanaqa ekanligini, bu qarshilikda qanday targ'ibot olib borishini tushuntirib berdi. Ya'ni o'zidan keyin keladigan kishiga qo'rqmang, Ahmadiyatning payg'omini jasurlik bilan yetkazish kerak deb ko'nglini ham ko'tardi. Vazir ismli mahalliy da'vatchi shunday yozadi: men u kishini doimo kandasiz tahajjud namozini o'qiydigan, namozlarini nihoyatda xushu va xuzu bilan o'qiydigan, har kuni tilovat qiluvchi, nihoyatda ko'ngli ochiq, boamal olim, xilofatni yaxshi ko'rguvchi, jamoat bilan namoz o'qishga rioya qiluvchi, mehmon do'st, soddalikni yoqtiruvchi va isrofgarchilikdan saqlanguvchi inson ekanligini kuzatganman. Bu da'vatchi yana davom etib shunday deydi: marhum mutolaaga ko'p qiziqar edi. Biron bir savol so'ralganda yaxshi uslubda javob qaytarar edi. Jamoat a'zolari bilan o'tirganda, safarda yoki qandaydir majlis va tadbirlarda ularga jamoatni zikr qilib, iymonni kuchaytiradigan voqealarni aytib berar edi. Har bir kishi bilan go'zal axloq bilan munosabatda bo'lar edi. Shuning uchun har bir kishi u bilan birga bo'lishni yoqtirar edi. Shuningdek, Maridida broshuralarni tarqatgani uchun muxoliflar hujum qilishga reja tuzdilar. Bu voqea 20-fevral Muslih Maud kuni ro'y bergan edi. Marhum ertaroq namoz markaziga yetib kelgan bo'lib, shu vaqt mobaynida 100 ga yaqin g'ayri ahmadiylarning bir guruhi uni izlashga chiqdi. U kishi masjidga tezroq yetib kelgani uchun yo'lda ularga uchramadi. Mullalar boshqa yo'l topib, mahalliy da'vatchimiz Muhammad Umar sohib uning ayoli va ikkita bolasi bilan birga namoz markaziga jalsaga ishtirok etish uchun ketayotganda yo'lda to'xtatib olib, Nasiruddin, bizning oldimizga kelmaguncha sizlarni qo'yib yubormaymiz dedilar. Marhum bu narsadan xabar topgach, tezda u yerga yetib borib, men Nasiruddinman dedi. Chunonchi da'vatchi va uning bola chaqasini muxoliflar qo'yib yuborib, barchasi uni qaltaqlab olib ketdilar. Nihoyat politsiya orqali u kishi qutqarildi. Muxoliflar tomonidan faqat bitta talab bor edi. U Hazrat Masih Maud alayhissalom da'vosini rad etib, uni yolg'onchi deb aytsin. Alloh taolo uning darajalarini yuksaltirsin, uning bolalariga sabr toqat ato etsin. Bundan keyingi zikr Mirza Xurshid Ahmad sohibning ayoli Amtul Vahid Begim sohibanikidir. U kishi 2017-yilning 10-aprel kuni kechki soat 10 da taxminan 82 yoshda vafot etdilar. Inna lillahi va inna ilayhi rojiun. U zot Hazrat Mirza Sharif Ahmad sohibning kenja qizi va mening ammam bo'lib, Hazrat Masih Maud alayhissalom va Hazrat Navob Muhammad Ali Xon sohibning nevarasi edilar. U kishi Ravvadagi behishti maqbarada dafn etildilar. U kishi 2 marta o'ta xavfli kasalliklardan o'tganlar, biroq nihoyatda sabr matonat bilan xastalikka chidadilar. Doktor Nuri sohib u kishi haqida shunday yozadilar:
u kishi taxminan o'tgan 15-20 yildan beri xasta edilar. Mening kuzatishim bo'yicha u solihlikning eng go'zal namunasi edilar. Xastalik vaziyatiga nihoyatda sabr matonat bilan chidadilar. Saraton xastaligiga chalingan edilar. Bu kasallik jismoniy hamda aqliy jihatdan xatarlidir. Yana uning muolajasi ham aziyatli. Biroq bundan qat'iy nazar u kishi Alloh taolo ato etgan kuch-quvvat hamda sabr matonat bilan bu xastalikning o'z kundalik hayotidagi ishlariga to'sqinlik bo'lishiga yo'l qo'ymadi. Nihoyatda sabr toqat bilan bu kasallik bilan kurashib turdi. Doktor sahib yana shunday deydi: u doimo kulimsirab, qo'rqmay har bir ishni qilar edilar. Alloh taolaning rizosiga rozi edilar. O'z xastaligining oxirgi kunlarigacha uydagi barcha ishlarni nazorat qilar edilar. Shu bilan birga o'z turmush o'rtog'iga ham g'amxo'rlik qilar edilar. Er va xotin o'rtasida boshqalarga namuna bo'ladigan munosabat bor edi. O'zi xasta bo'lishiga qaramay turmush o'rtog'i Sohibzoda Mirza Xurshid Ahmad sohib angioplastika qildirganida unga qarab turdilar. Unda mehmondorchilik fazilati ham yaqqol ko'rinar edi. Xohlagan vaqtda birov kelib qolsa, uni ham mehmon qilar edilar. Jalsa va majlisi shura kunlarida boshqa ko'p mehmonlar kelishar edi. Ularga o'zgacha e'tibor qaratar edilar. Xastalikdan keyin bu yoqqa Londonga ham 2 marta kelib men bilan uchrashgan edilar. 2005-yili xalifalikdan so'ng birinchi marta Qodiyonda uchrashgan edilar. Xilofat bilan nihoyatda ixlos va vafoli aloqada edilar. Yoshi ulug' va qarindoshlik jihatdan darajasi yuqori bo'lishiga qaramasdan nihoyatda xohsorlik bilan uchrashar edilar. Mening onim bilan u kishining qaynoyi, qaynsinglilik aloqasi bor edi. Biroq yosh jihatdan u kishi Hazrat Mirzo Sharif Ahmad sohibning eng kenja qizi bo'lib, mening eng katta opam bilan tengdosh bo'lganlar. Shu jihatdan mening onim unga doimo o'z bolalaridek muomala qilar edilar. U kishi ham onimni kennoyi sifatida qaramay, aksincha mening kuzatishim bo'yicha doimo hurmat ehtirom bilan muomala qilib, onimni e'zozli deb tushunar edilar. Ularning o'zaro bo'lgan munosabatlari ibratli edi. U kishining nikohini 2-xalifa radhiyallohu anhu 1955-yilning 26-dekabr kuni o'qigan edilar. U bilan birgalikda Sayyid Mir Mahmud Ahmad sohibning nikohi ham 2-xalifaning qizlari Amtul Matin bilan hamda Chaudhry Zufrullah Xon sohibning bir qizining nikohi Ejazul Haq sohib bilan o'qilgan edi. Hazrat 2-xalifa radhiyallohu anhu 26-dekabr kuni jalsa ochilishida kirish so'zlar hamda duodan oldin bir necha nikohlarni e'lon qilaman dedilar. U zot radhiyallohu anhu davom etib shunday dedilar: o'zi umumiy usul shuki, nikohlar 29-dekabr kuni jalsadan keyin e'lon qilinadi. Biroq bu nikohlarda ayrim istisnolar bor. Birinchisi shuki, mening o'z qizim Amtul Matinning nikohi Mir Ishoq sohibning o'g'li Mir Mahmud sohib bilan bo'ladi. Ikkinchisi Chaudhry Zufrullah Xon sohibning qiznikidir. Va uchinchisi esa Hazrat Mirza Sharif Ahmad sohibning qizi Amtul Vahid begim sohibning nikohi Mirza
Aziz Ahmad sahibning o'g'li Mirza Xurshid Ahmad sahib bilan bo'ladi. Mirza Xurshid Ahmad sahib o'z hayotini bag'ishlagan kishidir. Ikkinchi xalifa radhiyallohu anhu yana davom etib shunday deydilar: bu kishi hali tahsil olib, keyinchalik vaqf qiladi. So'ngra Hazrat Muslih Maud radhiyallohu anhu duo qilib shunday dedilar: Alloh taolo barcha nikohlarni barakali qilsin va dunyoviy jihatdan kelgusida jamoat kuch-quvvatining asosi bu nikohlar orqali paydo bo'lsin. Alloh taolaning fazl marhamati bilan Alloh taolo u kishiga 6 o'g'il farzand ato etgan edi. Ulardan 4tasi o'z hayotini bag'ishlaganlar, ikkitasi shifokor bo'lib, Fazli Umar nomli shifoxonada ishlamoqdalar. Bittasi fanlar doktori bo'lib, nazorati ta'limda ishlamoqda. Bittasi advokat sifatida Sadr Anjuman Ahmadiyada qonun maslahatchisi bo'limida ishlaydi. Marhumning Lajna-i Imoyatulloh uyushmasidagi xizmat muddati ham 29 yilga cho'zilgan. Shu jumladan sanoat va tijorat kotibi va prezidentning birinchi noibi bo'lib xizmat qildi. Sanoat va tijorat kotibi sifatida u kishi ko'p xizmat ko'rsatganlar. U kishi o'ta ishbilarmon edilar. Kambag'allarga tikuvchilikka oid ishlarni o'rgatib, bir tomondan ularga mablag' bo'lib qolar edi. Ikkinchi tomondan qo'l mehnatini Lajna-i Imoyatullohning yarmarka tadbirlariga qo'yilib sotilganda Lajna uyushmasiga daromad ham tushar edi. O'z rahbariga yoshi hamda qarindoshchilik munosabatiga qaramay mukammal itoat qilar edilar. Mening rafiqam aytib berdiki, mening 2 yil Ravvada Lajnaning prezidenti bo'lgan paytimda marhuma sanoat va tijorat kotibi hamda prezident noibi bo'lib ishlab turganlar. Doimo ochiq ko'ngillik bilan, nihoyatda xoqsorlik hamda itoat bilan ishlaganlar. Qaysi ish ularga topshirilgan bo'lsa, uni nihoyatda xursandchilik bilan amalga oshirganlar. Turmush o'rtog'i Mirza Xurshid Ahmad sahib shunday deydilar: u kishi hayotini bag'ishlagan bir kishining ayoli bo'lish haqqini ado etdi. Menga hech bir narsada talab qo'ymadi. Bolalarni yaxshi tarbiyalagan. Ana shu tarbiyasining natijasi shuki, Alloh taolaning fazl marhamati bilan 6 o'g'il farzanddan 4tasi o'z hayotini bag'ishlashgan. O'z bolalari bilan birgalikda uyda bor xizmatchilarning bolalariga ham yaxshi e'tibor berib, agar ulardan birontasi Qur'oni Karimni o'qimagan bo'lsa, o'z bolalari bilan birgalikda ularga ham Qur'onni o'qitdilar. Ko'p sondagi bolalarga ularning yoshi bo'yicha dastlab ularga Qur'on matnini, so'ngra tarjimasini ham o'rgatdilar. U kishi davom etib yana shunday yozadilar: Kollejda tahsil olayotgan paytda tushida Malirko'tlalik tog'asi Abdurrahmon sahib bir ayol orqali chiroyli bilak uzuqlarni jo'natganini hamda u bilan birga 65 va 82 deb aytganini ko'rdi. Ya'ni u ayol bilak uzuqni topshirayotganda 62 va 82 deydi. U tasdiqlash uchun undan qayta 65 va 82 mi deb so'raydi. U o'zi shunday deydi: men bu tushni 65-yili 2-xalifa radhiyallohu anhuning vafot etganlarida va 82-yili 3-xalifaning vafot etgan paytlarida tushundim. Uning o'g'li Mirza Adil sahib shunday deb yozadi: jalsa salona paytida 100 ga yaqin mehmonlar uyda bo'lishar edi.
onim ularga ochiq ko'ngillik bilan mehmondorchilik qilar edilar. 4-xalifa rahimahulloh taolo hijrat qilgan paytda ular uchun safardagi ozuqalarni o'z nazorati ostiga tayyorlab berdilar. 4-xalifaga qaysi narsa yoqadigan bo'lsa, uni tayyor qilib yuborar edilar. Menga ham u kishi tayyorlaydigan bir maxsus halvoni yuborishar edilar. Nihoyatda hurmat ehtirom bilan muomala qilar edilar. O'z onasi hamda qaynonasiga ko'p xizmat qildilar. O'z qaynsingillari bilan o'z qizlaridek muomala qilar edilar. Qur'oni Karimni tilovat qilish hamda namozlarga rioya qilar edilar. Bolalarga ham xuddi shunday amal qildirib masjidga yuborar edilar. Namozdan keyin bolalarni o'tirg'izib Qur'oni Karim o'qishga buyurar edilar. Kambag'allar va xizmatchilarga ko'p g'amxo'rlik qilar edilar. Men bilan bir uyda yashaganimiz uchun o'ta yaqin edilar. O'g'li davom etib shunday yozadi: Huzur 5-xalifa bo'lganlaridan so'ng onim shunday dedilar: Men oldin ba'zi ishlarni unga, ya'ni 5-xalifaga bajartirardim. Endi unga topshirgan ishlarimni kim bajaradi? Va bu ishlar qanday amalga oshadi? Bu ularning ayrim yerlariga tegishli ishlar edi. Men ularga tasalli berib qo'ydim. Shundan keyin ular menga hech qanday talab qo'ymadilar va men nimani aytsam shunga ko'ra amal qilib rozi bo'lar edilar. Bu kishining bir qaynsinglisi menga kennoy bo'ladi. U shunday deb yozadi: Bizning o'zaro munosabatlarimiz bir onaning o'z qizlari bilan bo'lgan munosabatidek bo'lar edi. Onamiz vafot etganidan keyin u kishi barchamizga g'amxo'rlik qilar edi. Bizning to'ylarimizda to'y uchun kiyim-kechaklar, taqinchoqlar hamda sepni bir ona o'z qiziga tayyorlaganidek tayyorladilar. Turmushga chiqqanimdan so'ng onalar o'z qizlariga hayitlik yuborganidek hayitlik yuborar edilar. Ko'p qizlarni o'z uyida parvarish qilib, ularning diniy va dunyoviy tarbiyalarini inobatga olar edilar. U kishi o'z xizmatchi ayolining qizini boqib turmushga chiqarganida bizning barchamizga, ya'ni qaynsingillariga, agar sizlar bu to'yga qatnashmasangiz, men bolalaringizning to'ylariga qatnashmayman deb xabar jo'natdilar. Demak, u kishi kambag'allar bilan ham shunday yaqin munosabatda bo'lar edilar. U kishining eng kichik qaynsinglisi u haqda shunday yozadi: Men bir marta u kishidan: Siz necha yoshdan beri tahajjud namozini o'qiy boshlagansiz deb so'rasam, u kishi javob berishni o'ziga ma'qul ko'rmadilar. Biroq mening qayta so'rashim natijasida men 12 yoshimdan beri muntazam tahajjud namozini o'qib kelmoqdaman deb javob berdilar. Shuningdek, u kishi ko'p qizlarning sevib hamda o'qish xarajatlarini ko'tarar edilar. Lajna imollarining shu ishlar uchun ajratilgan mablag'dan ham taqsimlardilar. Agar biron bir kambag'al qiz turmushga chiqayotgan bo'lsa, ahvoli nachor bo'lsa, o'z uyidan taom tayyorlab jo'natar edilar. Mirzo Xurshid Ahmad sohibning jiyani u kishining xilofat bilan bo'lgan mehr muhabbat voqeasini yozib jo'natganlar. U kishi deydi: Bir marta bir idishda asal bor edi. Men u kishiga buni menga berib qo'ying desam, buni Mirzo Masrur sohib jo'natganlar, uni bera olmayman. Xuddi shunday boshqa bir idishda asal bor, siz uni oling dedilar. 6 ta kelini bor bo'lib, Alloh taolaning fazl marhamati bilan har biri bilan go'zal munosabatda bo'lar edilar.
har biriga qizlaridek muomala qilardilar. Uning eng kenja kelini Londonlik doktor Hamidullah sohibning qizidir. Bu kunlarda uning ayoli ham betob. Shu bois marhumning kenja kelini onasining betobligi uchun Londonga borishiga to'g'ri keldi. Bu kishi o'zining xastaligiga qaramay, siz boravering, onangizga xizmat qiling, hech tashvishlanmang, bolalaringizni bu yerda qoldirib keting, men ularga qarab turaman, dedilar. U kishi nihoyatda aziyat chekayotganida ham o'z ishlarini sabr bilan bajardilar. Mening singlim shunday yozadi: ko'ngilli xizmatchilardan foydalanganda nihoyatda yumshoqlik bilan muomala qilar edilar. Ko'rgazma uyushtirilgan paytda ba'zida ziyon zahmat ham yetar edi. Shunda qattiq qo'llik qilmas edilar. Ishlarni nihoyatda sabr matonat bilan bajarar edilar. Shu sababdan lajna uyushmasining ishchilari u kishi bilan birga ishlashni yoqtirar edilar. Islom ilmidan yaxshi xabardor edilar. Biror bir ishchi biror ishda qiyinchilikka uchrasa, uning mushkulini uzoqlashtirishga harakat qilar edilar. Singlim Abdul Quddus davom etib shunday yozadi: inson amallarida nuqson, kamchilik bo'lishi mumkin, ammo u kishining Qur'on va hadis bilan qattiq uzviy aloqasi bor bo'lib, go'yo ezgu ishlar u kishining fitratida mujassim edi. Jamoat an'analari hamda ta'limotiga qarshi biron bir narsa bo'lganda, unga qarshi ochiq-oydin gapirar edilar. Yoshligida eng kenja bo'lganligi uchun o'ta erkatoy edilar, biroq o'ta xoqsar bo'lib, kamtarlik bilan uchrashar edilar. Mening opam Abdul Rauf shunday yozadi: Hindiston bo'lishidan so'ng biz Lahordagi Model Town mahallasida Hazrat Mirza Sharif Ahmad sohib bilan birga yashar edik. Hazrat Mirza Sharif Ahmad sohib barchamizni jamlab Qur'on va hadisni muntazam o'qitar edilar. Bu narsa bizning ammamizga shunday singib ketgan ediki, u kishi so'ngra o'z bolalaridan tashqari boshqa bolalarga ham Qur'onni o'qitar edilar. Bir bolaning tilida qandaydir nuqson bor edi. Unga soatlab o'tirib Qur'onni qaytalab o'rgatdilar. U bola hozir Alloh taolaning fazl marhamati bilan yaxshi gapirishga hech qiynalmaydi. Opam davom etib shunday yozadi: oliy maktabni Ravvada tamomlagan edilar. Tahajjuddan so'ng o'qishni davom ettirar edilar. Namozga doimo e'tibor qaratib turar edilar. Boshqa ko'p kishilar ham u kishining fazilatlarini yozganlar. U kishining bir o'g'li shunday yozadi: xilofatdan oldin sizlar bilan o'zgacha aloqasi bor edi. Xalifa bo'lganlaringizdan keyin shunday dedilar: endi jiyanlik rishtasi tugadi, faqat xilofat rishtasi qoldi. Bu yerga kelganda, men bilan uchrashganda o'tirgan bo'lsalar darrov turib olar edilar. Men va rafiqam sizlar betobsizlar, o'tiraveringlar deb aytsak ham darhol turib olar edilar. Alloh taolaga tavakkul qiluvchi kishi edilar. Bir marta u kishining kichik o'g'li katta o'g'lidan oldin uylandi. U kishi kattasi uchun uyining bir qismida joy tayyorlab qo'ygan edilar. Eri unga hozircha bu joyni kichikka berib qo'ying, boshqa uy qurishga qurbimiz yetmaydi deb aytsa, u kishi shunday dedilar: yo'q, qaysi uy katta uchun bo'lsa, u katta uchundir. Alloh taolo o'zi sharoitlar yaratib beradi. Tasodifan edimi yoki Alloh taolaning taqdirimi? Bir kuni Qur'onni tilovat qilayotganda e'tiborini bir oyat tortdi. U eriga shunday dedi: men bu oyatdan tushunamanki, Alloh taolo mening ehtiyojlarimni qondiradi. Chunonchi u davr arzonchilik edi. U kishi bir necha qimmatbaho qog'ozlarni sotib olgan edi.
alloh taolaning fazl marhamati bilan uning 100 ming rupiyalik mukofoti chiqdi. U pulga uy qurib oldilar. O'g'li yana davom etib shunday yozadi: 4-xalifaning vafoti xabari kelganda biz barchamiz namoz uchun masjidga borgandik. Onam o'ta qayg'uda edilar. Shu payt mening kelinoyim qattiq yig'lay boshladi. Onam unga sukut saqlang. Hozir jamoat uchun sinov vaqtidir va bu duo qilish vaqtidir. Hozir duo qilinglar dedilar. O'g'li davom etib shunday deydi: 3-xalifa radhiyallohu anhu vafot etgan paytlarida men 9 yoshda edim. Bir gap sababli men kulganimda onam menga qattiq tanbih berib, sen sukut saqla, jamoat qanaqa vaziyatdan o'tayotganini bilmaysanmi deb aytdilar. Jamoatning ahamiyati borasida yoshlikdan his tuyg'u uyg'otar edilar. Shuningdek, bolalarni qiziqtirib, ularga Qur'onni yodlatar edilar. U kishining uyida o'sib voyaga yetgan bir qiz, uning kuyovi ham xususiy kotiba idorasida ishlaydi. Shunday deydi: men 4-5 yoshimdan beri ularning uyidaman. U kishi meni o'qitib, har tomonlama tarbiyalab turmushga chiqardilar. To'ydan keyin biror xizmat uchun meni uyga chaqirib olar edilar. Bir marta mening uyimga kelgach, bir eski divonni ko'rib, bu qayerdan keldi deb so'radilar. Bir qo'shni berdi desam, u divonning o'rniga boshqa bir yangi divon olib berdilar. Bu ayol kishi davom etib shunday deydi: o'g'limning o'qishi uchun ham ko'p e'tibor qaratganlar. Betobligining oxirgi kunlarida ham o'g'lim va qizimning to'yi uchun taqinchoqlar yasatib yubordilar. Har bir narsaga o'ta sinchkovlik bilan qarar edilar. Shuningdek, emikdoshlik rishtalariga ko'p e'tibor berar edilar. U kishiga emikdosh bir ayolning nevarasi hozir Shveysariyada yashamoqda. U shunday deydi: mening otimning tashvishlari hamda qiyinchiliklarida ko'p g'amxo'rlik qilar edilar. Xuddi shunday yana bir emikdosh singlisi bor edi. Uning bir qarindoshi menga marhuma emikdosh singlisining betobligida unga juda g'amxo'rlik qildilar deb yozadi. Shunday ko'p fazilatlar u kishida bor edi. Alloh taolo bu fazilatlarni u kishining bolalarida ham qoyim qilsin. Ularning xilofat bilan vafoli aloqasi bo'lsin. Uning darajalarini yuksaltirsin. Namozlardan keyin bu uchala marhumning g'oyibona janoza namozlarini o'qitaman. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون
اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر